Don mahsulotlarini so'ragan yurtdoshlarimiz uchun bugun Urganch dehqon bozoridamiz. Xudo xohlasa, birgalikda ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Don mahsulotlari bilan tanishtirib boramiz. Assalomu alaykum, og'a. Og'a, bular necha so'mdan bu? Bu 4000 so'mdan. Bu nima, ne bilan? Bu buğday kebek bor, makka bor, bug'doy bor, sechka bor, Ha. kunjara bor, hamma vitaminli yemlar. Necha so'mda deysiz buni? 4000 so'm. 4000 so'm. Kepaklar ne? Kebek 4000 so'm, buğday kebek. Bug'doy kepak ham 4000 dan. Bular nima bu, og'a? Bu sta dombak yemi. Ha, do'mboq yemang. Ava. Bular necha so'mdan? 9000 so'mdan. Bular ne? Bular yani güzel vitamin yemler birinchi bir yerdan doğgandan bir yerdan vitamin yemi. Ha, 7 kunlik, 15 kunlik atrofida beriladi uni. Bir oygacha berasizdan. Necha so'm bular? Bu 7000 so'mdan. Bular ne? Bular bir oydan keyin 3 oydan bir yerdan yemi bu. Ha, bir oydan 3 oy uni. Bular necha so'mdan? Bular bu ham 7000 so'mdan. 7000 so'mdan. Bular ham shunday ne o'xshaydi? Mesela 3 oydan mesela tuxum desamanchalim, doğmanchalim bir yerdan vitamin yemi bu. Ha, 3 oydan 4-5 oy uni. Bular nechadan? 7000 so'm bular. Bular nima bu? Bug'doy o'xshaydi. Yarma bu. Ha, bug'doy yarma bu. Ava, Bug'doy yarmalar necha so'mdan? Buğday yarma 5000 so'mdan. 5000 so'mdan. Bular ne? Bu mekka kepek. Mekka kepek. Yarması bu 5,5 ming so'mdan. 5,5 ming so'm. Bir mesela cüce vaqtidan birinchi netadi-ku, chiqadi cüce vaqtida bayadan qiylisi bular. Dava. Bular bug'doylar necha so'mdan? Buğday 4,5 ming so'mdan. 4,5 dan. Ava. Cheklanmagan miqdorda bor hammasidan. Bular Bu ham 5,5 ming so'm. Bu mesela bir oylikdan 3 oydan bayadan neta bu. Yem. Ha. Bu bug'doy, Buğday, Mekka. cüce, mekka. Aha, uchisi aralashgan ekan bu. Buğday ne? Hamma o'zi. Bular necha so'mdan? Bu ham 5000 so'mdan. Bu ham 5000 dan. Bu Mesela 3 oydan tuxum doğganchadan bayadan neta, tuxum doğgandan keyin bayadan yeveradilar. Ha. Makkalar necha so'mdan, og'a? Mekka 5000 so'mdan. Makka 5000 so'mdan. Tuxum doğgan vaqtidan bayadan qiynaladi. Bu bug'doy bilan jugan aralashgani bu. Buğday bilan jugan. Bular nechadan? Bu 5000 so'mdan. Bunda buğday bilan makka jugarisi bor, makka yarmalari bor. Shu bu ham 5000 so'mdan. Bu tovuq Ha, bu ham qayerda? 5000 Mayda, dan. mayda. Ha, aynan. Hamma o'zi bor. Bular bo'ladigan bahasimi yo qaytib Ava. kelishib beradigan yeri bormi? Bo'ladigan bahada tonna bo'lsa, masalan, bir xalta bo'lsa kelishib beramiz. Ha, tonna bo'lsa, Xalta bo'lsa-da, xalta. Aha. Optimal ko'proq oladigan bo'lsang. Juganlar necha so'mdan? Jugan 7000 so'mdan. Jugan Toshkent 7000 dan. jugani bu. Ha. Bular nima bu? Bu tori bo'lar. Bu tori bang. Ha. Tori necha so'mdan? Tori 10 000 so'mdan. 10 000 so'mdan. Qushlar, to'ti, tovuqlarni yuveradi. Ha, Vitamin hamma o'zi bor bunda. tovuq qushlara bo'ladi deydi. Bularning Bu ham shunday narsa. Bu ham tori bor. Aynan, sariq desa vitamin kamroqdan o'zi nelari bor. Ha. Bu ham tovuqqa, qanaga jo'ja yeveradi. Bu necha so'm bu tori? Jo'ja bu 5000 so'mdan bu. 5000 so'mdan. Arzon qiylisi. Bular nima bu, og'a? Bu sulu bular. Sulu bang. Ava, yani to'ti ne yeydi? Otlar yeydi. Yo'q. Sulu 10 000 so'mdan bu. Bular 10 mingdanmi sulular? Bu nima bu? Bu tor. Arpami ya bu? Ha, arpa yani. Ha. Bu qo'y, yani quyon, ot yeydi. Ha, necha so'mdan bular? Bu 5000 so'mdan. 5000 so'mdan. Bu Nere? sechka bu. Sechkalar. Sechka 3,5 ming so'mdan. Sechka 3,5 ming so'mdan. Hamma neden lan? Bularning Bu chimchi kunjara bu. Bu chimishkani maydalangan. Ha, chimishkani kunjarasi bu, Ha. Ana o'g'la semishkani narsa ekan. Ha. Kunjarasi. Bular necha so'mdan? Bular 5000 so'mdan. 5000 so'mdan. Bunda soya kepakimiz bor. Ha. Vitamin hamma o'zi bor buna. Soya kepak bu. Ha. Bular necha so'm Bu bu? 6000 so'mdan bular. 6000 dan? Ha. Ha. Bunda soya uni bor. Soya un ham bor. Ha, soya unda. Ya. Ha. O'g'la soya un ham bor ekan. Ha. Bu 12000 so'mdan bu. Ham ne yarama bo'lib chiqqanda soya. Ha, 12000 so'mdan ang bu. Ha. Shunda ne bor? Telefon nomerlaringiz, og'a, sizda xohlagan turistga donlar bor ekan bu yerda. Telefon nomer 93 93 dan 071 071 79 79 70. 70. Shu nomerlarga bemalol bog'lanib, og'amizdan xohlagan donlarni so'rab olishlaringiz mumkin. Adresga keladigan bo'lsak, 47-dorixona, Urganch dehqon bozor, stomatologiya bu yerda dorixona aynan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.